Qarzdan qutulish duosi bor. Payg'ambarimiz aytdilar, ertalab, kechqurun shunday deng: Allohumma inni a'udhu bika minal hammi val hazan va a'udhu bika minal ajzi val kasal va a'udhu bika minal jubni val buxl va a'udhu bika min g'alabati dayni va qahri rijal. Parvardigor, men sendan g'am va qayg'udan panoh tilayman. Ojizlik va dangasalikdan panoh tilayman. Baxillik va qo'rqoqlikdan panoh tilayman. Qarzning g'olib kelishidan va odamlarning zulmidan panoh tilayman. Abu Umoma roziyallohu anhu aytadiki, men shunday qildim, Alloh g'amlarimni ketkizdi va qarzlarimni to'ladi. Biz ham shu duoni yozib olamiz qog'ozga, yodlab olamiz. 3 kun, 4 kun, 5 kun o'qiymiz, keyin to'xtatib qo'yamiz. 3 marta, 4 marta qilgan, u yoqda qarasa yo'q. Ey, siz 2 marta o'qib qo'ysangizlar problema hal bo'lib qolmaydi. Siz ana shu payg'ambarimizning so'ziga iymoningiz komil bo'lib, mana shu ishni davomiy qilasiz. Alloh iltifot qilsa, xohlasa, ini ijobat qilib qarzlaringizni uzadi.